Kelgandan keyin voy man bunday bo'ladi deb o'ylamadim dedim. Og'ir-ku dedi, lo'la tushib qolibdi dedi. Oyoq qo'llari sovuq qoldi, ko'zlarini ham ochmay, qo'llari ham hech yeri ishlamay qoldi bolamni. Shu keldim, Behzod Fayzullayev ko'rdi, hamma doktorlar ko'rdi. Urganchdagi Suzument xususiy klinikasidan keldim. Oshqozonim og'rib, oshqozonimda bir problemalar bilan. Men shunday doktor hech yerda ko'rmadim, buning doktorlari. Hammasi bir bo'lib, hammasi o'pkasimi, yuragimi, jigarimi, nerida nima bo'lsa hammasini tekshirdilar bolamni. Fayzullayev Bekzod vrachimiz tomonidan qaytadan operatsiya qilinib, Meni uyga yubordilar. Uyga borib o'tirsak, birdan video kelib qoldi, tirqatdi. Ochib qarasak, bolam bechora qo'lini ushatib o'tiribdi. Qo'l oyog'i terbatmaydi, sovuq qolgan, o'la chiqqan bolam. Qaytadan o'z sog'lig'imni tiklab oldim. Xudoga shukr, hozir yaxshiman. Sevindik. Shu tikdamini jonlantirib dedi ki, operatsiya etaman dedi Behzod. Qo'llari dard ko'rmasin, umrlari uzoq bo'lsin. Ishlarini omad. Buni jonlantirdi bolamni, operatsiya etdi. Hozir Xudoga shukur, kam gaplayin. Hammasi yaxshi, hamma doktorlara ming shukur. Oyoq Kasalidan shifo izlasa, qo'rqmay shu yerga kelaversinlar. Suzument klinikasina. Shunday doktorlarni ko'rdim bu yerda. Sujimetda ko'rdim doktorlari, boshliqlarini ham hammasini, medsestralarimi, sanitarkasimi, hammasine rahmat. Shukur, ming shukur deyman. Hammasi bola chaqasi rohatini ko'rsin Xudoyim. Hech kim kasal bo'lmasin, hech kim injilmasin Xudoyim. Hammangizga rahmat, hammangizga. Xudoga ming shukur, ming shukur. Bolam yaxshi, ovqat yeb turibdi. Hamma kasallarimiz rahmat deb chiqib uyina ketib turibdilar. Iloyim sog'